Monitordagi tasvirlardan anglashimiz mumkin. Navbatdagi lavha simyog'ochlar haqida. Ijodiy jamoamizga Jizzax viloyati Forish tumani Uxum mahalla fuqarolar yig'inidan murojaat kelib tushdi. Unda bildirilishicha mahalla fuqarolar yig'ini tarkibidagi Mo'la qishlog'ida elektr simyog'ochlarga ehtiyoj bor. Simlar esa xavfli holatda turibdi. Muxbirimiz aynan mana shu holatni o'rgandi. Mo'la qishlog'idagi mana bu uy aholi yashash hududidan taxminan 800 metr masofada joylashgan. 2010 yil bu yerga ko'chib kelganini aytayotgan murojaatchi Shirinboy Malikov qishloqdan uyga tortib kelingan simyog'ochlar talabga javob bermasligi, elektr o'tgan ochiq simlar xavfli darajada pastda qolib ketganidan xavotirda. U simyog'ochlarni almashtirib berishlarini so'rayapti. 2010 mana uyni qurganman ayon bobo degan kishi simyog'ochlarni olib kelgan. Forishga murojaat qildim. Aytdim elektrikka borib yuringlar bir ko'ringlar videoga olasizlar boshqa ko'rib bir ko'taringlar iltimos dedim. Ha mayli mayli hali remont qilgani yo'q. Bu yerlarda qo'shni bolalar o'ynab yurishi, aholi mol qo'ylarini boqishini aytar ekan, fuqaro xavfsizlik nuqtai nazaridan ba'zi qo'shnilar bilan kelishmovchiliklar kelib chiqayotganini ham ma'lum qildi. Shuning uchun ushbu chirib nurab borayotgan yog'ochlarni xavfli bo'lsa-da o'zi ko'tarib chiqqanini, ammo mutaxassis bo'lmagani uchun va iqtisodiy ahvoli sabab belgilangan normadagi balandlikkacha ko'tara olmayotganini bildirmoqda. Marsimlar mana devorga tegib turibdi. Mana ikkovi ham. Keyin mana yog'och qo'yib ko'tardim. Bolalar bor. Mana kichkina bolasi bor qo'shnimizni. O'ynaydi. Men aytdim bolacha, bu yerda o'ynama, bu tok dedim. Borib boshqa joyda o'yna. Mol keladi, qo'y, odamlar o'tadi bu yer bilan. Bu borada izoh olish uchun Forish tuman elektr ta'minoti korxonasi mas'ullariga yuzlandik. Forish tumani Uxum MFI Mo'la qishlog'ida yashovchi fuqaro Malikov Shirinboy bizga ham bir necha marotaba murojaat qilgan shu masala yuzasidan. Joyiga borib ham o'rganib ko'rganmiz. Bir necha marotaba joyiga borib, o'rganish davomida fuqaro aholi yashash punktidan ancha uzoq masofada joylashib olgan. Fuqaroga biz borib, korxonada zaruriy materiallar yetishmasligi sababli shu murojaatini ijobiy hal qilib bera olmaganmiz. O'ziga bir necha bor tushuntirib aytganmiz. Keyin fuqaroga biz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2005 yil 16 fevraldagi 10-sonli qarorining 8-chi bandiga asosan yakka tartibdagi uy-joy qurilishi, yangi masalalarni mahalliy byudjetlar mablag'lari hisobidan zaruriy muhandislik kommunikatsiyalarga asosan belgilab qurilishi ko'rsatib o'tilgan. Shuni ham borib tushuntirganmiz fuqaroga. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining 2013 yil 6 martdagi 54 masal bayoniga asosan ham mahalliy byudjetlar hisobidan yoki fuqaroning o'z mablag'lari hisobidan qurilishi ham ko'rsatib o'tilgan. Buni ham fuqaroga tushuntirganmiz. Boshqalardan alohida, ya'ni qo'shnilardan 800 metr masofada uy qurib, endi o'ziga simyog'ochlar o'tkazib berishni so'rayotgan fuqaroning talabini qondirish uchun tuman elektr ta'minoti korxonasida ortiqcha imkoniyat yo'qligini ma'lum qilishdi. Qolaversa, uy qonuniy qurilgani, kadastr hujjatlari bor yoki yo'qligi tuman kadastr bo'limidan surishtirilganda, fuqaro Shirinboy Malikov nomiga turar va noturar joy kadastr qilinmagani ma'lum bo'ldi. Ammo xavfsizlik nuqtai nazaridan osilib yotgan ochiq elektr simlarini e'tiborsiz qoldirish ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkinligini ham unutmaslik kerak.